Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Xo'ja Hayronda yana bir fazli xonadon ustalarimiz o'sha облицовка fasad g'ishtlarini terib berishdi. Размер lar, narxlar haqida aytaman. Undan avval kanalga muhim bo'lsangiz, obuna bo'ling. O'sha yurakcha qizartirib qo'ying, sababi biz har kunlik video chiqarib boramiz sizlar uchun foydali. Azizlar, usta haqqiga keladigan bo'lsak, 140 000 dan usta haqqiga terib berishgan shu fasonni ustalarimiz. Telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, nasib vaqtga qarab заказ olishadi. Samarqand g'isht 24 ga 5lik va 23 qilib charxlab chiqilgan, standart qilib bitta bitta stanokda, masalan, 4000 ta, 3000 ta g'isht ketadigan bo'lsa, 5000 tami, 10 000 tami, hammasi bitta bitta charxlab, ручной, mana shu qo'l mehnatida qilib chiqiladi hammasi. Va fikrlarni yozinglar bemalol, telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. 140 000 dan 170 000 gacha usta haqqi bo'ladi, fasoniga qarab. Marmarlarni ham terib berishgan. 250 000 dan 300 000, 400 000 gacha balandligiga qarab terib berishadi. Фаска ochilgan, marmarni o'zi keladi. Usta haqqi bilan terib berishadi. Faqat sement, qum uydiga solib beradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib qo'yasizlar. Qurilish qilmoqchi bo'lgan aka-ukalarga jo'natib qo'yamiz.